Assalomu alaykum, hurmatli BBC muxlislari. O'zbekiston so'nggi 2 yilda katta qurilish sahnasiga aylangan. Bir vaqtlar o'zbek tiliga yod bo'lgan city kalimasi bugun urfga kirgan. Toshkent City, Nurafshon City, Buxoro City, deyarli har bir viloyat markazida shaharlarda qo'shimcha yangi ko'p qavatli binolardan tashkil topgan citylar qurish rejaga kirgan yoki qurilish boshlangan. Lekin ushbu citylar, ya'ni yangi shaharchalar, odamlar yashab turgan uylarni yoki biznes faoliyat yuritib turgan obyektlarni buzib, ularning o'rniga qurilayotgani aytiladi. Ko'p hollarda ushbu uylarning yoki binolarning egalari rozi qilinmayotgan degan bir mujdalar kelmoqda O'zbekistondan. Demak, ijtimoiy tarmoqlarda uyim buzildi, qayerga borishimni bilmayapman, uyimni buzishyapti degan odamlarning ohu dodlariga to'lgan videolar bilan to'lib toshgan. Hattoki bu holatlar ayrim joylarda o'z joniga suiqasd qilishgacha ham bormoqda. Bugun jonli efirda mana shu mavzuni muhokama qilishga harakat qilamiz. Sizlarda savol yoki fikr mulohazalar bo'lsa yoki sizlarning ham uylaringizni noqonuniy ravishda buzishayotgan bo'lsa, bizlarga bildiring, uni o'qib efir davomida o'qishga harakat qilamiz. Men bugun studiyadan o'zbekistonlik jurnalist Samarqanddan Karimberdi To'ramurodga bog'langanman. Karimberdi aka, bizga ushbu buzabuzlardagi holatlarni ichkaridan o'z ko'zi bilan ko'rayotgan jurnalist sifatida aytib berishga harakat qiladi. Karimberdi aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum hamma tinglovchilarga. Va alaykum assalom. Demak, Samarqand viloyati, Samarqand tumanida o'rmon, bir vaqtlar o'rmon xo'jaligiga tegishli bo'lgan joyda joylashgan 100 dan ortiq oila o'z dala hovlilari va 30 dan ortiq biznes o'z obyektlari buzilayotganligi haqida ijtimoiy tarmoqlarda xabarlar chiqdi. Ular bu uylarni qonuniy olishganini, lekin yangi hokimiyat ularni o'zlari chiqargan qarorlarni bekor qilib buzib yotganligi to'g'risida xabar berishdi. Demak, buzabuzlar boshlangandan so'ng kecha 21 may kuni viloyat hokimi Erkinjon Turdimov ushbu maskanga borgan va odamlar bilan uchrashib, masalani hal qilishga harakat qilgan. Ushbu jarayonni boshidan kuzatib kelayotgan va kecha uchrashuvda ishtirok etgan Karimberdi aka, nima bilan tugadi? Ya'ni hokim borib hammani rozi qildimi u yerdagi turgan odamlarni? Ha, avvalambor viloyat hokimi Erkinjon Turdimov bu ishlar nimadan boshlanganligini tushuntirib berdilar. Undan keyin bu joyda, bu maskanda, bu Samarqand Buxoro katta magistral yo'lini chap tomoni, bu yerda balki tinglovchilarimizning xabari bordir, juda katta bir yana aholi maskani bunyod bo'lyapti. Yo'ldosh shaharcha, Samarqandning yo'ldosh shaharcha, hozircha Qorasuv deb nomlangan bu maskanda 100 ming kishi yashaydigan uy joylar qurilyapti. Shu paytgacha bir nechta 14 va 16 qavatli uylar qurildi. Bundan buyog'iga 30 qavatli uylar qurilishi rejalashtirilgan. Mana shu rejalar bilan Erkinjon Turdimov tanishtirdilar. U yerda yig'ilganlarni, asosan o'sha yerda yashovchilarni va bu narsa to'xtamasligini, o'sha katta yo'lgacha kelishini, bu tomoni daryoni sohili, Qorasuv daryosini sohiligacha bu ishlar borishini va o'sha yerda 40 gektarlik katta park deb urganganmiz, istirohat bog'i bo'lishini tushuntirib berdilar. Va mana shu dala hovli deb berilgan. Aslida biz o'tgan safar birinchi filmni tayyorlaganimizda, hujjatli film tayyorlagan edik, odamlarni ohizorini eshitib, bularni uylari buzilgan ekan degan informatsiyani berganimizda o'zi biz hozirroq yanglishgan ekanmiz. U yerda yig'ilganlar viloyat hokimidan rozi bo'lishdimi? Ya'ni rahmat hokim, mana masalamiz hal bo'ldi degan bir yupanch bilan ketishdimi yoki hamma ham rozi bo'lmadimi? Eng qizig'i o'sha aynan birinchi kuni biz borib ishlaganimizda bizga juda qattiq yig'lab ko'z yoshi qilgan odamlar hammasi hokim bu narsalarni tushuntirib bergandan keyin ular hokimga minnatdorchilik bildirishdi, o'zlarini mana shu bo'layotgan ishlardan roziligini aytishdi, hatto qarsak chalib olqishlashdi. Men buni faqat va faqat viloyat hokimi Erkinjon Turdimovni oratorlik qobiliyati, notiqlik qobiliyati deb baholadim.
odamlarni o'ziga rom qildi va shunday tushuntirib berdiki, odamlar uyi buzilganiga ham rozi bo'ldi. Hokim va'da qildi, kimki biz bilan hamkorlik qilsa, kimga nima berib, tushunyapsiz, dedi, korrupsiya borligi aniq. O'rmon xo'jaligini rahbarini, tuman hokimini, o'sha shirkat raisini, kadastrni boshlig'ini kim qaytingdan biror narsa olib shu hujjatlarni bergan bo'lsa, bizga ayon qilasizlar, aytasizlar, biz o'shalardan undirib beramiz dedi. Karim Mirza aka, shu yerda bir savol tug'ilyapti-da. Demak, hokim o'sha videoda ko'rganimda hokim aytayaptiki, men sizlarga o'sha nima xarajat qilgan bo'lsanglar ham, agar u odamlarni yozib bersanglar, ulardan undirib beraman deyapti. Ya'ni hokimda bunday deb aytishga qanchalik huquqiy bir vakolat bor? Ya'ni hokim bu ishlarni sud yoki mustaqil bo'lgan sud yoki prokuratura organlari hal qilmaydimi? Ya'ni yetkazilgan zararni undirib berishga. Bu birinchi savol. Ikkinchi savol, misol uchun yurda odamlar 100 minglab o'sha xarajatlar qilgan dollarlarda Amerikada ishlab yurga pul yuborgan, boshqa qilgan. Bu pullarni misol uchun hokim ayblayotgan odamlar qanday qilib qaytarishi mumkin? Meni unga aqlim yetmaydi, chunki masalan, bolalari 18 yildan beri ishlayotgan, Amerikada ishlayotgan odamni sarflagan puli, uyiga sarflagan puli 50 mingdan ziyod bo'lganini menga aytgan. Undan tashqari eri Koreyada bo'lgan bir ayol 2 qavatli binoni qurgan. U 5 yil Koreyada ishlagan puli, jonini xatarga qo'yib qilgan pulini sarflab qilgan uyini narxini bera olmaydi. U Samarqand tumanini hokimi bo'ladimi, o'rmon xo'jaligi vaziri bo'ladimi, u pullarni bera olmaydi, bu aniq. Lekin hokim aytayapti, men sizlarni ko'chaga tashlab qo'ymayman. Masalan, bitta ayol yig'lab murojaat qildi. Meni ikkita bolam uchun shu joyni oluvdim. Ular mardikor kishilar, shu pulni topuvdi. O'g'illaringizni ishga joylashtiramiz, shu o'g'illaringizga mana bu yangi qurilayotgan uydan uy beramiz deb va'da qildi, tegishli rahbarlarga topshiriq berdi. Buni protokolga kiritasizlar, bu ayolga amaliy yordam beramiz deb. Bizda bir ikkita o'qituvchilar bor edi, oddiy aholini vakillari. Ular ham mana shunday kuymaydigan bo'ldilar, inshaalloh ularga ham uy beriladigan bo'ldi. Yig'ilishda natijasi shu bo'ldiki, odamlar rozi bo'ldi. Lekin Karimberdagi bu hokim hozircha va'da beryapti bu qonuniy misol uchun uy ajratish to'g'risida. Lekin o'sha joyda videoda hokimga murojaat qilgan bir ayolga aytdiki, sizni uyingiz bor yashab turgan. Sizga uy bera olmayman dedi. Ya'ni lekin u ayol u yerga sarf xarajat qilgan. Bu bunga tovon pullarini kim to'laydi? Ya'ni bu masala ham hal qilindimi, qilinadimi, yo'qmi? Hal qilish, ularni tovon pullarini undirish mana shularga noqonuniy uy bergan odamlarni zimmasiga yuklatilyapti. Tushunarli. Lekin qaysiniki qonuniy bo'lib, o'sha haqiqatan qarori ham qonuniy bo'lib, shunday odamlar ham bor u yerda. Asli o'sha yerda tug'ilgan odamlar ham bor. Ularnikini albatta o'zlari rozi bo'ladigan darajada, o'zlari sarf qilgan xarajatdan ziyodrog'ini berib, bu davlatni byudjetidan ajratib, ularni rozi qilishga va'da qilindi. Va faqatgina u yerda viloyat hokimi emas edi, yonida adliyani boshlig'i, prokuror, ichki ishlarni boshlig'i, hammasi bor edi. Har biri bo'yicha tegishli idora rahbariga aniq ko'rsatmalar berildi. Viloyat hokimi ma'lum qilishicha, Samarqandda 150 ga yaqin obyekt noqonuniy ravishda qurilgan va bularning ichida ko'p qavatli uylar ham bor va shu ko'p qavatli uylardan hozir ommaviy axborot vositalarida xabar berilishicha 18 ta ko'p qavatli uy noqonuniy qurilgan degan vaj bilan buzilishi haqida hozir qaror chiqargan hokim. Umuman bu ko'rsatkichga qarasa, bu juda ham katta bir raqamlar va bu yerda millionlab dollarlarni ko'rish mumkin bularning orqasida. Nima uchun Samarqandning yangi hokimi o'zidan oldingi chiqargan hokimning qarorlarini hurmat qilmayapti va ularni hammasini bekor qilish haqida qarorlar olayapti? Buni hokim faqat o'zidan oldingi hokim deydigan bo'lsangiz, uni noqonuniy qabul qilgan qarorlari, odamlarga bergan noqonuniy qarorlarini bekor qilyapti. Men o'zim guvohi bo'lgan narsani aytaymi sizga. Men yashab turgan So'g'diyona maskani deyiladi, xalq tilida dom deyiladi, ko'p qavatli uylar. Domlarning orasiga dom qurildi.
ya'ni ko'p qavatli uylarni orasiga dom, ya'ni ko'p qavatli uylar qurildi. Aynan bolalar maydonchalarining o'rniga ko'p qavatli uylar qurildi. Shunday bo'lib qoldiki, ba'zi uylar 6-chi qavatdan balkonidan chiqib choy uzatsangiz, narigi ko'p qavatli uyda 6-chi qavatdan chiqib balkonidan chiqib bir-biriga choy uzatsa bo'ladigan darajada bo'lib qoldi. Mana shular uzoq o'tmishda emas, qamalib ketgan hokimni vaqtida emas. Aynan 2018-yil, 2019-yil qarorlari bilan berildi. Bu qarorlar men shunaqa uylarni bir nechtalari bilan qiziqib ko'rdim. Eng qiziq bir fakt, hozir amalda bo'lgan shahar hokimi birontasiga qo'l qo'ygani yo'q mana shu qarorlarni. Kuzatsangiz juda g'alati bir tasodifda endi bu qonuniy tasodif. Hammasi shahar hokimi safarda bo'lgan payti, Fransiyada bo'lgan payti, Xitoyda bo'lgan payti uni o'rinbosarlari tomonidan mana shu qarorlarga qo'l qo'yilgan. Ko'p qavatli uylarni orasidagi tor joylarga yana ko'p qavatli uylar qurilishi to'g'risidagi mana shu bir g'ayri tabiiy qarorlarga qo'l qo'yilgan va quruvchilar bu uylarni qurayapti. Mana shularni viloyat hokimi bekor qildiryapti ayrimlarini. Lekin ba'zilari qurilib bo'lib qo'ydi, ba'zilari 4-5 qavat ko'tarilib qoldi. Men o'sha quruvchilar bilan ham gaplashganman. Nimaga shunday? Mana bu yerda Nurobod tumani bor, Qo'shnobod tumani, shaharga qo'shni tumanlar bor. Shuncha bo'sh joylar yotibdi. Shahardan 3 km chiqsangiz bepoyon bo'shliqlar bor. Nima yo'qsizlarga qurmaysizlar desam, u yerga elektr tortib borish, gaz, suv, kanalizatsiya tortib borish puliga mana unaqa domdan yana ikkitasini qursa bo'ladi deydi. Ha, dom bilan domning orasiga dom qurish juda oson bo'lgan. Shundoq kanalizatsiya ulab qo'yadi. Shunday tayyor turgan suvlarga elektr simlariga ulab qo'yishadi bo'ldi. Tushunarli. Rahmat Karimov aka, demak, shahardagi uylarni orasidagi uylarni olishadi. O'zbekistonda o'zboshimchalik bilan qurilgan imoratlarni qonuniylashtirish to'g'risida bir martalik aksiya joriy qilindi va shu yilning 1-may kuni tugadi. Bu aksiya doirasida misol uchun o'sha 500 mingdan ortiq murojaatlar bo'lgan va uylarni qonuniylashtirish to'g'risida va hamma joyda ham hokimlar bu qarorlarni, ya'ni Adliya vazirligi qoshidagi Davlat xizmatlari markazining qarorlarini bajarishmagan. Umuman Samarqandda bu holat qanday? Ya'ni odamlar nima uchun mana bu holat, ya'ni Samarqand tumanidagi o'rmon xo'jaligidagi uylarning egalari nima uchun bu aksiyadan foydalanishmagan? Nima uchun ular borib qonuniylashtirmagan bu uylarini? Men ham aynan mana shu savolni berib qiziqdim ularga. Ularga mana shu qonunni bajarilishi, qonunni ijrosini ta'minlashga mas'ul bo'lgan kishilar erta keling, indin keling bilan 1-mayni o'tkazib olishgan. Tushunarli. Ya'ni ular murojaat qilganmi, o'zi qilmaganmi? Har biri murojaat qilgan. Har biri. Bir necha martadan. Ularga faqat erta keling, indin keling, bu hafta keling, dushanba keling, chorshanba keling, payshanba keling qilib 1-maydan keyin endi sizlardiki bo'ldi, muddat o'tib bo'ldi. Kechga qoldilaring deb javob berilgan. Demak, buzobuzlarning orqasida taqdirlar hal bo'lmoqda va so'nggi olinayotgan xabarlarga ko'ra O'zbekistonning o'sha tumanlaridan birida 33 yoshli yigit uyini buzishga kelgan kadastr xodimlari ko'z o'ngida o'ziga o't qo'ygan va uni o'chirishga harakat qilgan onasi ham kuygan. 33 yoshli yigit oilaning otasi hozir halok bo'lgani aytilmoqda. Yoki vesti.uz saytining xabar berishicha Andijonda qariyalar Andijon shahrining o'sha Shoh ko'chasida, Navoiy ko'chasida joylashgan uyini buzilish oqibatida qariyalardan o'sha Zatsepinlar oilasi o'zlariga mos bir uyni topib bermaganligi uchun davlat idoralariga shikoyat qilib hech qanday bir ijobiy natija olisha olmagan va ularning Rossiyadan kelgan qizi ham harakat qilgan O'zbekistonda adolatni qaror toptirishiga qaror topmagandan so'ng Vesti uzning yozishicha bu oila hozir yana o'sha eski davrdagidek, sovet davridagidek Moskvaga arz qilgan. Demak, bunday holatlar hozir O'zbekistonda uchrab turibdi. Karimberdi aka, mana sizning gap-so'zlaringizdan, umuman hokimning gap-so'zlaridan shu narsa ma'lum bo'layaptiki, oldin ishlagan hokimlar yoki hozir ishlayotgan hokimlar o'zlariga berilgan vakolatlarni ayrim holatlarda suiiste'mol qilyapti. Mana shunday bir xulosa kelib chiqyapti. Siz xulosani sal qattiqroq olavering.
xulosani. Demak, O'zbekiston korrupsiya bo'lgan. Korrupsiya miqdorida poraxo'rlik bo'lgan. O'zbekiston Respublikasi Adliya vaziri Ruslanbek Davletov yer ajratishda byurokratik to'siqlar borligini aytgan va viloyatlarda hokimlar yerni auksionga chiqarmayotganligini aytib o'tgan va hujjatlar stol ustida qolib ketyapti degan u. Hokimlikning yer ajratish bo'yicha vakolatini qisqartirish kerak degan Adliya vaziri Ruslanbek Davletov va shu sababli yer kodeksiga hozir o'zgartirishlar kiritilayotganligini aytyapti. Demak, Karimberdi aka, siz shu ichkarida yurib odamlar bilan suhbat qilyapsiz, hokimlar bilan suhbat qilyapsiz, vaziyatni yaqindan o'rganyapsiz. Mana shuni yechimini nimada ko'rsa bo'ladi? Ya'ni nima qilsa, balki hokimlardan rostdan ham bu vakolatlarni umuman olib tashlash kerakdir, balki bir markazlashgan bir qandaydir bir markazlar tuzish kerakdir yer ajratish bo'yicha. Nimalar qilsa mana shu keyin bu holatlar yana qaytarilmaydi O'zbekistonda noqonuniy buzilayotgan uy joylar. Endi bu meni o'ta shaxsiy fikrim bo'ladi. O'ta shaxsiy fikrim. Mana shunday qilib yerlarni bermaslik kerak. Aholiga, odamlarga yerlarni bermaslik kerak. O'zbekistonning aholisi mustaqillikka erishganda 20 million emas edi. Boring ana 20 million. Bugun biz 34 million, 35 milliondan gapiryapmiz. Demak, 25-yilga kelib 50 million bo'lamiz. 50 million aholini nima boqadi O'zbekistonda? Bu yer boqadi. O'zbekistonni yer boqadi, aholini yer boqadi. Bu yerni beraversa hokimlar, boshqalar forani olib yerni beraversa. Endi mana shunaqa bu ayniqsa ekin ekiladigan yerlar, sug'oriladigan yerlar bu millatni oltin zaxirasi bo'lib turishi kerak bular. Elni boqadigan narsa bu yer. Shuning uchun ko'p qavatli uylarni qilish kerak. Shaharlarda, tumanlarda mana shaharni atrofidagi yo'ldosh shaharchalarda endi zamoni o'tdi 4-5 qavatli uylarni 40, 50, 80, 100 qavatli uylarni qilish kerak. Tasavvur qiling, bitta 100 qavatli uyga bitta qishloq sig'ib ketadi. U joylarni, sug'oriladigan yerlarni tomorqa uchun berish kerak. Mana ol, ek, yetishtir mahsulotni, o'zingni ham boq, ortganini chiqarib sot, xalqni ham boq. Ularga foydalanish uchun berish kerak. Lekin Karimberdi aka, shu yerda bir savol tug'ilyapti-da. Misol uchun ham birinchidan hamma ham bunday ko'p qavatli uylarda yashashni istamasligi mumkin. Misol uchun kimdir o'sha o'zini kichkina bo'lsa ham bog'chasi bo'lishini yoki mana shu yerdagi yer uyda yashashni, chunki biz an'anaviy bir davlatmiz, xalqimiz ko'p yillar davomida hovlilarda yashab kelgan. Mana shu an'anaga sodiq qolgan holda hovlilarda yashashni istashi mumkin kimdir. Yoki ikkinchi tomondan misol uchun bunday ko'p qavatlar uylarni qurib sotish bu biznes va bu yerda misol uchun hammani ham ularni sotib olishga qurbi ham yetmasligi mumkin. Bunday holatda ya'ni qanday yo'l tutish kerak? Endi Xitoyni, Yaponiyani ularni tajribasini o'rganish kerak. Ularda yer semirmaydi, yer ko'paymaydi. Ular faqat tepaga qarab o'sadi, boshqa iloji yo'q. Biz ham bugun bo'lmasa ertaga, ertaga bo'lmasa indinga mana shunga kelamiz. Men buni 20 yil oldin aytganman. Men yashagan qishloqda ham xuddi shu gapni o'sha paytda 30 yil oldin kolxozning raisiga aytganman. Rais bo, bu shunday ajoyib yerlarni, ekin qilinadigan yerlarni chetga qilib bo'lib beryapsiz. Unday qilmaslik kerak. Ko'p qavatli uylarni qilish kerak-ku, chiqib borib o'sha yerlarga ekin-tekin qilsin, xalq boy bo'lsin. Lekin hozir hamma joyga beton kirib ketdi, tosh, shag'al kirib ketdi. Ertaga bularni olib chiqish qiyin. Mana hozir men yashab turgan qishloqda allaqachon bir qo'y boqadigan, mol boqadigan, siz aytgandek hovli qilib yashaydigan joylar qolmadi. Bizni qishloq narigi qishloqqa qo'shildi borib. Bu nima degani? Faqat uylar bo'lib qoldi. Ikkinchi keladigan joy yo'q. Boshqa hozir emin-erkin yashab turgan katta-katta yerlari bo'lgan tumanlar, ular ham bu narsa ularga ham keladi. Bir yilda kelmasa 5 yilda, 5 yilda kelmasa 10 yilda albatta keladi. Tumanlar tumanlarga qo'shilib, qishloqlar qishloqlarga qo'shilib ketadi-yu, hamma uchastka bo'lib qoladi. Siz aytgan hovli bo'lib qoladi. Lekin xalq qayerdan keyin oziq-ovqat oladi? Qayerdan sabzavot oladi? Samarqanddan jurnalist Karimberdi To'ramurod edi. Karimberdi aka, ishtirokingiz uchun kattakon rahmat. Demak, biz bu mavzuni yana ham kuzatib borishda davom etamiz. Bizni o'sha O'zbekistondagi buzilayotgan uylar yoki bozorlar haqidagi lavhalarimizni YouTube'dagi kanalimiz, bbcuzbek.com veb sahifamiz, Telegram,
Twitter, Facebook va Odnoklassniki ijtimoiy tarmoqlardagi guruh va kanallarimizda kuzatib borishingiz mumkin. Bizni kuzatib borishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.